Assalomu alaykum, hurmatli kanal obunachilari va o'quv markazi o'quvchilari. Sizlar bilan birgalikda Nasiba Sevgining English Through Reading kitobi asosida olib borilajak darslarni o'rganishni davom ettiramiz. Bu galgi mavzumiz The Importance of Letter Writing. Xat yozishning ahamiyati. Avval ushbu matnning audiosini tinglab olishimiz kerak, so'ngra esa darsni grammatik tahlil va tarjima asosida davom ettiramiz. The importance of letter writing. The letters we write can spell the difference between making and missing an important sale, between landing and losing a job, between a yes and a no from the girl or boy of our dreams. A neighbor of mine recently wrote to two contractors for bids on a concrete driveway. Here's the beginning of one reply. Dear Mister, I am offering you a special price, because I am having a slack season now. I have some debts to pay and this work will be a big help to me. The second began. Dear Mister, I can give you a good solid driveway with a 6-inch bed of cinders and 3 inches of concrete. Properly graded and drained, this should last you 20 years without cracking. The second man got the job. Why? Because he told my neighbor what he wanted to know, not how much good the job would do the contractor. He followed the first principle of good letter writing, one I have hammered at in my classes for years. Think of your reader's problems, not of your own. Shunday qilib, matnning audiosi o'z nihoyasiga yetdi. Endi biz ushbu matnning tarjima hamda grammatik tahlili bilan tanishib chiqamiz. The importance of letter writing. Importance ahamiyat. Letter writing xat yozishning ahamiyati. Importance nega z oldi desa, o'zidan oldingi so'z of borligi ta'siridan aniq artikl olishga majbur bo'ldi. The letters we write can spell the difference between making and missing an important sale. E'tibor beramiz. The letters'dan keyin mana shu yerda aslida z so'zi bo'lishi kerak edi. Aslida z so'zi bo'lishi kerak. Ya'ni the letters that we write. Ana o'shanda biz yozadigan xatlar bu tarjima qilinsa to'g'ri bo'ladi. Keyingi qismda davom etsak, can spell farqini ayta oladi bo'lyapti. Bu yerda can modal fe'li bilan qobiliyat ifodalanmoqda. The difference farq between o'rtasidagi farq. Nimaning o'rtasidagi farq desa, e'tibor beramiz. Between bu yerda predlog, predlogdan keyin kelgan fe'l ing shaklini olish shart. Shu sababdan ham making, missing, ing olgan, lending, ing olgan, losing, ing olgan. Chunki ingliz tilida predloglardan keyin keladigan fe'l hamma vaqt ing olishi kerak. Ana endi keyingi qismga qarasak, bu yerlarda deyarli qoidalar ko'rinmayapti. Yangi so'zlari letters hat, write yozmoq, spell aytmoq, difference farq, between o'rtasida, make important sale, make an important sale muhim savdo qilmoq, miss an important sale muhim savdoni o'tkazib yubormoq, land a job ish olmoq, lose a job ish yo'qotmoq, girl boy o'g'il qiz, our bizning dreams orzularimiz. Ana endi aytadigan bo'lsak, biz yozadigan xatlar muhim savdo qilish, muhim savdoni qo'ldan boy berish, ish olish, ish yo'qotish va bizning xayolimizdagi o'g'il qizning ha yoki yo'qligi o'rtasidagi farqni bizlarga aytadi. Farqni aytadi. Bizlarga degan joy shart emas. A neighbor of mine recently
wrote to contractors for bets on a concrete driveway. Neighbor Kushner recently yakında wrote yazdı contractors pudratçı kim dese şartnoma asosida pul taklif qiladigan kishi pudratçı deyiladi. Bit pul taklifi konkret beton driveway mashina yo'lchasi. Ya'ni driveway qanaqa yo'lcha? Uyning ichida garajgacha bo'ladigan mashina borish yo'lakchasi driveway deyiladi. Ana endi tarjimasi ana endi qoidasiga e'tibor bersak, a neighbor of mine qaydan kelib qoldi? Diqqat qilamiz. Neighbor of mine tarjimasi o'zimning qo'shnim deya tarjima qilinadi. Bu yerda menikining qo'shnisi degan gap yo'q. Hozir monitorga e'tibor beramiz. Qayerdan kelib qolganligini yaqqol ko'rishimiz mumkin. Neighbor of mine aslida my neighbor bo'lgan edi. Neighbor yozmasam my friend deylik. My friend tarjimasi mening do'stim. Mana shu holatda my friend dagi my aniqlovchi olmoshidan keyin faqat va faqat ot kelishi kerak. Lekin bularning orasida faqatgina bir so'z joylashish mumkin, u ham bo'lsa own so'zi. My own friend. Bunda tarjima biroz almashinadi. O'zimning do'stim. Shu holatda my own friendni ikkinchi usulda yozishimiz mumkin. Unda friendni gapning avvaliga chiqaramiz. A friend shunda my own ajralib qolganligi uchun u qism bilan bog'lashlik maqsadida of ishlatamiz. A friend of my own tarzida bo'ladi. Tarjima hamon bir xil. O'zimning do'stim. Faqat shakl o'zgardi. Ana endi 3-uchinchi usul bor. 3-uchinchi usulda own so'zi tushib qoladi va my egalik olmashiga aylanadi. Sababi egalik olmashi yakka o'zi kelishi kerak, mydan keyin esa nimadir so'z bo'lishi kerak. Shunday qilib a friend of mine shakllandi. Tarjimada yana o'zimning do'stimligicha qolaveradi. Shuningiz degan umiddaman. My friend mening do'stim, my own friend o'zimning do'stim, a friend of my own, a friend of mine. Neighbor ham xuddi shuningdek yasalgan. A neighbor of mine aslida my own neighbor edi, keyin a neighbor of my own bo'ldi, oxirida esa a neighbor of mine bo'ldi. Recently yaqinda. Bu asosan perfect zamonlarda ishlatiladigan so'z, bu yerda past simple'da ham ishlatilgan holatini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda ortiq qoida qolmadi, endi tarjimasiga e'tibor beramiz. Yaqinda o'zimning qo'shnim beton yo'l uchun pulni taklif qilib, ikki pudratchiga yozdi. Ya'ni ikki ish beruvchiga yozdi. Ya'ni kim buning ma'nosi shu yigitning qo'shnisi beton yo'lakni qilib berishi uchun ikki ishchiga yozgan ekan. Ana endi yo'q, biroz yanglishdik unda. Yaqinda beton yo'lakni qilib berish uchun pul taklifiga binoan ikki pudratchi, ikki ishchi mening qo'shnimga xat yozdi bo'ldi. Mana shu endi xat yozilgan ikki versiyani quyida ko'ramiz. Here is the beginning of one reply. Bir javobning boshlanishi bor bu yerda.
to'xtang, yana yangilishga yetdi. Yuqori tarjimamiz to'g'ri ekan. Ya'ni qo'shnim yaqinda beton yo'lakni pulga qilib berish uchun ikki ishchiga xat yozdi bo'lar ekan. Ulardan endi javob xati kelyapti. Here is the beginning of one reply. Ularning javobining birining javob berishining boshlanishi mana. Here is mana degani. Endi shu yerga e'tibor beraylik. Nega here gapning boshida keldi? Sababi ingliz tilida inversiya qoidasi mavjud. Masalan deymiz, here you are bo'lishi mumkin. Here it is yoki here you are, here it is, mana marhamat degani. Shunday holatlar borki, masalan aytish mumkin, Husan comes here. Tarjimasi Husan bu yerga keladi bo'ladi. Husan bu yerga keladi. Lekin shuni inversiya shaklida yozsam men aytaman. Here comes Husan. Tarjima bir xil. Husan bu yerga keladi. Faqat ikkisining bir-biridan farqi biri inversiyaga uchragan, ikkinchisi esa inversiyaga uchramasdan asl shaklda kelgan. Here comes Husan. Husan bu yerga keladi. Xuddi shuningdek, bu yerda ham here is the beginning of one reply o'zi aslida the beginning of one reply is here bo'lishi kerak. Ya'ni bir javob xatining boshlanishi mana yoki bu yerda tarzida. Davom etamiz. Dear Mr. I'm offering you a special prize because I'm having a slack season now. Dear qadrdon, offer taklif qilmoq, special maxsus prize. Narx because chunki have a slack season bekorchi bo'lmoq degani. Umumiy tarjimasiga kelsak, qadrli janob, men sizga maxsus narx taklif qilmoqchiman chunki hozirda men bekorchiman. Ana endi bu yerda qoidasiga to'xtaladigan bo'lsak, bu yerda biron bir yaxshi qoida hozircha mavjud emas ekan. Chunki avvalgi darslarda qoidalar takrorlanaverishligi orqali yana bir marta takrorlashlikka hojat sezmadik. Qachonki yangi qoidaga duch kelsak, matnning qoidasini tushuntirib berishga harakat qilaman. I have some debts to pay and this work will be a big help to me. I have menda bor some biroz debts qarz to pay to'lashga. This work bu ish big katta help yordam to me menga. Mening to'lashim kerak bo'lgan ba'zi bir qarzlarim bor va bu ish men uchun katta yordam bo'lardi. Ana endi samni qoidasiga to'xtalamiz. Shu yerda biroz sam haqida gaplashib ketaylik. Sam sanalmaydigan otlar bilan keladi, sam ko'plik otlar bilan keladi. Agar sam gapning o'rtasida ko'plik ot bilan kelsa, bir nechta deb tarjima qilinadi. Bir nechta. Tarjima jihatdan menda bir necha kitob bor bo'ladi. I have some books. Sam agar gapning o'rtasida kelib, sanalmaydigan ot bilan kelsa, I have some whey. Menda biroz suv bor. Biroz deb tarjima qilinadi. Agar sam gapning avvalida kelsa, ba'zi deb tarjima qilinadi. Some people come. Ba'zi odamlar keldi, keladi. Sam agar son bilan kelsa, taxminan deb tarjima qilinadi. I have some two pence. Menda taxminan ikkita ruchka bor. Va boshqa samga bog'liq bo'lgan qoidalar bor. Buni kelgusi darslarimizda albatta matnda ko'rib olsakgina tanishib o'tamiz. Demak, help sanalarkan help dan oldin sifat bo'lsa, u artikl olish kerak ekan. A big help. Ya'ni test yozayotganda help yordam sanalmaydi, bitta yordam, ikkita yordam bo'lmaydi deb o'zbekcha fikrlamang. Davom etamiz. The second began. Dear Mr. I can give you get solid driveway with a 6-inch bit of cinders and 3 inches of concrete.
Give bermoq, good, yaxshi, solid, qattiq, trafik, mashina yo'lagi, 6 inch, 6 inchlik, bed of cinders. Bu yerda cinder chox degani inch inch concrete beton. Ana endi tarjimasiga keladigan bo'lsak, ikkinchi bir insonni yozyapti, ya'ni ikkinchisining boshlanishi u quyidagicha boshlangan. Qadrli janob, men sizga 6 inch cho'g'lik qattiq beton yo'lini va 3 inchlik betonni sizga bera olaman. Ya'ni ikkinchi bir ishchi 6 inch uzunlikda bo'lgan beton yo'lagi va eniga, ko'ndalangiga ketganda, uzunasiga ketganda 3 inchlik betonni qattiq beton qattiq mashina yo'lagini sizga taklif qila olaman. Properly graded and trained. Properly graded degani to'g'risini aytganda, properly to'g'risini aytganda graded yoriqlarsiz drained sax qochirilgan. To'liq yoriqlarsiz va sax qochirilgan tarzda. This should last you 20 years without cracking. Should kerak last davom etmoq. Bu hech qanday yoriqlarsiz 20 yil davom etishi kerak. The second man got the job. İkinci bir insan işini aldı. Why? Nima uchun? Because he told my neighbor what he wanted to know, not how much good the job would to the contractor. Çünkü he told, u aytdi my neighbor, qo'shnimga, what he wanted to know, u nimani bilishini aytdi. Endi u nimani bilishni xohlashini aytdi. Aksincha shartnomani qilish uchun unga yaxshi qanchalik yaxshi ish zarur ekanligini emas, bilishni xohlagan narsasini qo'shnimga aytdi. He followed the first principle of good letter writing. He followed ergashdi. Principle tamoyil yoki prinsip, letter writing xat yozish. U yaxshi xat yozishning birinchi tamoyiliga ergashdi. One I've hammered at in my classes for years. Think of your reader's problem, not of your own. Hammer at, yuliqmoq. Think, o'ylamoq. Think of haqida o'ylamoq. Reader, o'quvchi. Problem, muammo. Your own, o'zingiz. Men bir yillar davomida sinfimda bu holatga qayta-qayta yo'liqdim. O'quvchingizning muammosi haqida o'ylang, o'zingizning muammoingiz haqida emas. Shunday qilib, bugungi matn o'z nihoyasiga yetdi. Endi keyingi matnga o'tamiz. Keyingi ikkinchi bir matn. The wind's with us. Bu yerda mana bu yerda to be bor. The wind is with us bo'lsa, shamol biz bilan birga matni. Avvalo ushbu matnning audiosini tinglab olishimiz kerak. So'ngra yana grammatik tahlili, agar yangi qoida chiqsa grammatik tahlili, agar yangi qoidasi mavjud bo'lmasa, shunchaki tarjima variantini ko'rib o'tamiz. Hozir biroz qaraylik, audiosini topib olayin.
Ne oldu? Başlayayım izinle. The winds with US. A strong wind had started up, whistling and moaning through the thick leaves. And frightening Sue and Nan dot crash. They heard a loud smashing noise as a tree came down in a large gust. They took refuge under the gateway of a building and were not sure what to do. Sue doubted whether they would have the strength to cycle all the way home. But they couldn't just go on waiting there much longer. We'd better go then. If we can't ride our bikes, we'll just have to push them. Or perhaps we'll be able to get a lift on a truck. Sue went out, her short hair blowing in the wind. It was impossible to speak, so she just beckoned to Anne to start out. As they pushed their bicycles unsteadily onto the road, Sue suddenly shouted, "Hey! The wind's with us." Anne got onto her bicycle. There was no need to pedal, all she had to do was hold onto the handlebars. She felt an almost unreal sense of exhilaration, as if she were floating through the air. "The wind's with us," Sue shouted again, her voice filled with surprise and elation. "Even we have the wind with us sometimes, eh?" Audio o'zini hayasiga yetdi. Endi matnga diqqat qilamiz. A strong wind had started up, whistling and moaning through the thick leaves and frightening Sue and Anne. Strong kuchli wind shamol, start up shamolga nisbatan turmoq, whistle bu yerda uğullamak, moaning ingramak, straw boylab, thick kalın, leaves barklar, frightening korkutmak, tercümesi, güçlü şamal, Sue ananı korktu, kalın daraxtlar boylab, uğulab, güvülab türdü. Yani şamal başlandı manası. Bu yerde bitti koyda mavcud. Suyu ve ananı korktub. Şütek çalıb, yani uğulab, ingirab, kuyuk barklar arası da ingirab, şamal türdü. Böyle yaptı. Mani şu yerde nege ip tarzı tercüme kılındı. İtibar veririz. Aslında İngilizce'de bu şekil yok, lakin biz şunu Özbekçe'ye masajlaştırırken halatı kırdı bu temiz. İngilizce'de fiillerin şekli 4 kıl. Şimdi infinitive şekli var. Infinitive'nin öz navbatida 2 kıl halatı var. To infinitive var. Bare infinitive var. Keyingisi gerund var. Gerunddan keyingisi participle var. Şunu p qilib qo'yaylik. Darslardan p tarzi keladi. Participle sifatdosh. Infinitive'de ikkita shakl, to infinitive. Masalan, to work bo'lsa bu ishlamoq bo'ladi. Bu to infinitive ga misol. Bare infinitive to siz keladi. Working o'zi misol. Gerund fe'l ayin jo'lish kerak. Working. A participle'ning o'z navbatida ikki xil shakli bor. Past participle var. Present participle var. Present participle. Past participle. ED bilen yasaları. Fiilning üçüncü şekli hasusen. Mesela worked buluşu mümkün. Ya ki gone buluşu mümkün. Bu past participle. Present participle ne mevzu? Present participle fiil ayıncı bilen yasaları. Working buladı. Aniyle her bir gibi bittiğinde misal keltiremiz. To infinitive, bare infinitive, gerund, past participle, present participle. To infinitive ge misal. I want to speak. Bu yerde to infinitive var. Men gapirishni xohlayman. Bare infinitive ge. I let him write. Men unga yozishiga imkon berdim. Bu yerde bare infinitive.
Mana bu yerdagi right bare infinitive. Rangini biraz o'zgartirsak, aniqroq ko'rinadi. Speak ise to infinitive. Buni ham rangini o'zgartiramiz. Ana endi gerundga misol keltiramiz. Gerund asosan gapda ega vazifasi kelishi mumkin yoki ot qanday vazifa bajarsa shu vazifada keladi. Working is good. İşlash yaxshi. Bu gerund. Past participle avvalgi darslarda o'tganmiz. O'tgan zaman sifatdoshi. Buni ishlatishni qaraymiz. I saw a cried child. Yig'lagan bolani ko'rdim. Yig'lagan bolani ko'rdim. Ana endi present continuous present participle qanday yasaladi? I saw a crying child. Men yig'layotgan bolani ko'rdim. Crying bu yerda present participle. Bizga yana bir holat bor. O'zbek tilida sof fe'l harakat nomi sifatdoshdan tashqari ravishdosh shakli mavjud. Ingliz tilida ravishdoshlar yo'q, lekin ravishdosh holatida tarjima qilish holatlari mavjud. O'shanda biz fe'l ayinchini ishlatamiz. O'zi aslida buni kelib chiqishi boshqacha bo'ladi. E'tibor beramiz. Masalan aytishim mumkin. I am watching TV while I am eating bo'lishi mumkin. Tarjima jihatdan olib qarasak, men ovqatlanayotgan vaqtimda televizor ko'rayapman. Tarzida bo'lsa, ingliz tilida mana shu while ni olib tashlasam, gapda o'z-o'zidan ega ham yordamchi fe'l ham tushib qoladi. Ana endi qolgan qism nima? I'm watching TV eating bo'ldi. Buni tarjima qilariga bo'lsak, mana shu yerdagi eating o'zbek tilidagi ravishdoshga to'g'ri keladi. Endi ovqatlanib televizor tomosha qilyapman bo'ladi. Yoki bunday bo'lishi mumkin. I'm sitting at home reading. Men uyda o'qib o'tiribman. Shundan kelib chiqadiki, o'zbek tilidagi ib va b ravishdosh qo'shimchalarini ingliz tilida ham, ingliz tilida yana ing qo'shimchasi beradi va bu o'zbek tilidagi tarjimada quyidagicha beriladi. Shu tartibda beriladi. Bu yerda ham Anna va Siyuni qo'rqitib shamol turdi bo'ladi. Shundek, undan bo'lsa davom etamiz. Crash, cars. Cars degan tovushli ovoz. They heard the loud smashing noise as it came down in a large gust. Heard eshitdi, loud baland smashing qulayotgan noise shovqin. Tree daraxt came down qulamoq in a large gust bu birgalikka keladi to'satdan degan. To'satdan ular qulayotgan daraxtning baland qulash tovushini eshitdi. Bu yerda biror bir grammatik qoida mavjud emas. They took refuge under the gateway of a building and were not sure what to do. Took refuge, take refuge, boshpana topmoq, shunday boshpana topmoq degan under ostida gateway. Agar e'tibor bersangiz, uylarning kirish qismida darvozaxona bor. Ana o'sha yer ingliz tilida gateway deyiladi. Darvozaga kirishdan oldingi usti yopiq qalpoqchali joy gateway deyiladi. Darvozaxona deb o'giramiz. Gateway of building. Binoning darvozaxonasi. Sure, ishonch komil. What to do, nima qilishga? Ular binoning darvozaxonasi ostidan binoning darvozaxonasi ostidan qo'nim topishdi va nima qilishga ishonchi komil emasdi. Sue doubted whether they would have the strength to cycle all the way home. Doubted. Doubt shubha qilmoq. Whether me qoidasini hozir ko'ramiz. Strength kuch cycle velosiped haydamoq all the way home uyga borguncha uyga olib boradigan yo'l bo'ylab degani. Bu bitta birikma. Ana endi whether'ga to'xtalamiz. Whether me tarjimasi qanday keladi? Masalan aytishim mumkin. I don't know
Ve he will come. Bunda özbek tildagi mana shu vezi sözü özbek tilida mimi ma'nosini beradi. U keladimi, yo'qmi, bilmayman tarzida tarjima qilamiz. Xuddi shu o'rinda vezini o'rniga if ham ishlatilishi mumkin. Tarjima jihatdan bir xil. I don't know if he will come bo'lsa, u keladimi, yo'qmi, bilmayman tarzida tarjima qilinaveradi. Ana endi matnga e'tibor beradigan bo'lsak, Suyu uyga olib boradigan yo'l bo'ylab velosiped haydashga kuchi bormi, yo'qmi? Shubha qildi. But they couldn't just go on waiting there much longer. Just shunchaki go on davom etmoq, wait kutmoq, there bu yerda much longer ortiq. Go on'ning asosiy alohida bir qoidasi mavjud. Agar go on darak gapda kelsa, o'zidan keyin fe'l ing oladi. Masalan, aytishim mumkin I go on I go on reading. Men o'qishni davom ettirdim. Agar shu qo'shma gapda kelsa, o'zidan so'ng to fe'l bir oladi. Masalan, aytishim mumkin after I finished my work, ishimni tugatganimdan keyin o'qishni davom etkizdi Musa, aytaman I went on to read tarzida. Esda qoldi demak, go on darak gapda kelsa o'zidan keyin fe'l ing oladi, agar qo'shma gapda kelsa o'zidan keyin to fe'l bir oladi. Asosan qoidasi shunday. Tarjimasi keladigan bo'lsak, lekin ular bu yerda ortiq kutishni davom ettira olmasdi. We'd better go then. Biz ketganimiz yaxshi. Had betterni qoidasiga to'xtalamiz. Matnda we'd better deb yozilibdi. O'z asli buning to'liq shakli we had better bo'lishi kerak. Ya'ni had better yaxshi ma'nosi ishlatiladi. Ya'ni kerak degan ma'nosi ham mavjud. Had better bilan should sinonim so'zlar. Faqat had better ma'lum bir vaziyatda qilinishi kerak bo'lgan maslahat ma'nosida keladi. Masalan, aytish mumkin kun kech bo'lsa aytaman I had better go. Men ketishim kerak. Kech bo'lganligi uchun ketishim kerak yoki mening ketganim yaxshi. Agar shudda bo'lsa I should study, men o'qishim kerak va bu doimiy ish harakatlar uchun. Had better bir martalik, should study bo'lsa yoki should bilan kelsa, bu doimiy maslahat uchun keladi. Bu yerda had better ni ishlatilganligi sabab ayni shu damdagina ketish kerak, har doim emas. If we can't ride our bikes, we'll just have to push them. Ride minmoq, bike, velosiped, have to majbur bo'lmoq, push itarmoq. Agar biz velosipedlarimizga mina olmasak, ularni itarishga majbur bo'lamiz. Or perhaps we'll be able to get the lift on the track. Perhaps ehtimol we'll be able to ga qodir bo'lmoq, get the lift, bepul haydovchi, on a track, yuk mashinasi. Yuk mashinasida yoki ehtimol yuk mashinasida tekin haydovchi ola olamiz. Sue went out. Sue tashqariga chiqdi. Her short hair blowing in the wind. Uning kalta sochi shamolda silkinardi. It was impossible to speak. Impossible ilojsiz. Gapirish ilojsiz edi. Shu qoidaga e'tibor beramiz. Ingliz tilida shunday qoidalar mavjud. Qoida bo'yicha it plus formula yozamiz. To be fe'li plus sifat for plus almost yoki ot bo'lishi mumkin plus to fe'l bir shaklda keladi.
Agar qoyil gap tutsak, it is easy for me to read. O'qish men uchun oson deb tarjima qilamiz. Qoida bo'yicha xuddi shuningdek yasaladi. Ana endi matnning shunchaki grammatikasini emas, faqatgina tarjimasi bilan tanishib o'tib ketamiz. So she just began to and to start out. Start out boshlamoq, begin imlamoq. Shuning uchun u andaga boshlash uchun shunchaki imladi. As they pushed their bicycles unsteadily onto the road, she suddenly shouted, "Hey!" As the paytda push itarmoq, bicycle velocity unsteadily beqaror road yo'l. Suddenly to'satdan shouted baqirmoq. Shout baqirmoq. Ular velosipedni qiyshaytirib yo'lak bo'ylab haydab ketayotganda Suyuz to'satdan baqirdi. Hey, the wind is with us. Shamol biz bilan birga. Anna got onto her bicycle. Anna velosipedga mindi. There was no need to pedal. No need to pedal. All she had to do was hold onto the handlebars. Bizga pedal zarur, bu yerda pedal zarur emas. Biz qilishimiz kerak bo'lgan barcha ish handlebar shu velosipedni tutqichini tutish, hold onto ustidan ushlamoq, handlebar tutqich, velosipedning tutqichini tutish biz qilishimiz kerak bo'lgan barcha ish. She felt an almost unreal sense of exhilaration as if she were floating through the air. She felt his qildi almost qarib, unreal noreal, noodatiy sense his exhilaration zavq shavq, as if go'yoki floating through the air havoda uchayotgandek. Go'yoki ular u havoda uchayotgandek noodatiy zavq shavq hissini his qilishdi. The wind is with us. Shamol biz bilan birga. Sue shouted again. Sue yaqinda yana baqirdi. Her voice filled with surprise and elation. Elation zavq shavq. Uning ovozi ajablanish va zavq-shavqqa to'la edi. Even we have the wind with us sometimes. Hattoki ba'zida shamol biz bilan birga bo'ladi. Eh. Shunday qilib bugungi darsimizning ikki matni o'z nihoyasiga yetdi. Agar sizga video ma'zur kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni yoki kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Va video darslar sizga yoqatgan bo'lsa, ushbu kitob asosida dars qilayotgan do'stlaringizga ham ushbu video darslarini taklif qilishingizni so'rab qolgan bo'lar edik. Ayb va kamchiliklar o'tgan bo'lsa, aybga buyurmaysiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Kelgusi darslarda ko'rishguncha, xayr.